Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan yana men Doston Shuhratovich. Do'stlar, marhamat, sizlarga hozir bitta video qo'yib beraman. Ana shu videoni ko'rib, o'zingizlarning fikrlarini albatta yozib qoldiringlar. Mana shu kelin, mana shu kelin bilan suhbat ham qilganmiz. Videoni oxiriga qo'yib qo'yaman suhbatni. Hozir o'zlarining murojaatlari bor. O'sha murojaatni sizlar ko'rib olinglar, 2,5 minutlik murojaatlari bor. Keyin shu joyda shu gapni aytay, like bosish esdan chiqmasin. Tarqatinglar. 3 harfli erkaklar borda, shunaqa erkakman deb tug'dirib qo'yganlar borda, shunaqa. Videoning davomida o'zingizlar nima gapligini bilib olasizlar. Davay, do'stlar, like bosib, kommentariyalarga yozib tashlanglar, videoni Telegram guruhlariga tarqatinglar, kerakli joyga yetib borsin. O'g'il bolaman deb yurgan o'shanaqa 3 harfli uyalsin mana shu videoni ko'rib, iltimos sizlardan. Ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shaylik. Assalomu alaykum hammaga. Bu video murojaatda chiqarishimdan maqsad sobiq erima Marg'ilon shahrida yashovchi Abidov Akmal Abdurasulovichdi. 2018 yili alimentga berganman, 2 nafar farzandim bor. 2018 yildan shu kungacha 2021 yil apreldamiz. Shu kungacha bo'lgan aliment qarzdorligi 25 millionni tashkil qilyapti. Biror marotaba aliment undirib berilmadi, umuman to'lamadi. Alimentni undirib berishlarini iltimos qilib, Marg'ilon shahar ijrosiga judayam ko'p marotaba murojaat qilganman, lekin natija yo'q. Marg'ilon shahar prokuraturasiga, Farg'ona viloyati prokuraturasiga judayam ko'p marotaba murojaat qildim, judayam natija yo'q. 2020 yildan aliment bo'yicha sud bo'lganda sobiq erim Abidov Akmal mani o'lim bilan tahdid qilib qo'rqitdi. Alimentga berganligim uchun qo'rqitdi, tahdid qildi. Uni video syomka qilib olganimdim, uni Qo'zoy shahar ichki ishlariga ko'rsatganimda menga himoya yo'qib berishgan. Lekin 25 million aliment pulini hech kim undirib berishdi o'ylamayapti ham. Marg'ilon shahar ijrosidagi ijrochim Sardorbekka juda ham ko'p marotaba murojaat qilyapman, lekin natijasi yo'q. Hozir bilmadim, yangi qonun bor ekan, 3 oydan 4 oygacha aliment pulini to'lamaganlar jinoiy javobgarlikka tortilsin degan. Lekin 3 yildan beri aliment to'lashdan bosh tortib kelgan odam bemalol xotirjam yuribdi. Bu videoni ko'proq tarqatishlarini iltimos qilaman. Ijrochilarga, Marg'ilon shahar ijrochisiga, Sardorbekka murojaat qilyapman. Shunchalik aliment undirib beramiz ekansiz, undirib berish qiyin ekan, imkoni yo'q ekan. Nima qilib ishlab yuribsiz ijroda? O'rningizni bo'shatib qo'ying bo'lmasam. Bu 25 million aliment pulini kim undirib beradi? Bu savolga men hech ham javob topa olmadim. Bizda qonun umuman ishlamayapti, ishlamaydi. Men 3 yildan beri sarson bo'lib ijroga boraman, kelaman, prokuraturaga murojaat qilaman. Natija yo'q. Bu videoni ko'proq tarqatishlarini iltimos qilaman. Rahmat hammaga. Endi yaxshi eshitildi. Demak, Eris ketdi, shunchaki ishlagani Rossiyaga. Ha, ishlagani ketdi. Borgandan keyin bir yil ham qoladi. Biz endi teatrda kutganmiz. Faqat bir yil o'tgandan keyin telefon qildi, faqat bolalardan xolahol so'rashni o'rniga. Ag'da uylangan bo'lgan. Bizning nomerimizga behayo fotosuratlarni jo'natgan. Har xil kim ekani videolarni o'zi bilan o'sha qirg'iz qotinga uylanmagan bo'lgan, ikkalalari birga video chekishib jo'natishgan, har to'kinib jo'natishgan. Shunaqa qilib o'shanda ham 5 yil kutdim. Endi baribir bolalarni otasi kutib o'zgaradi, keladi baribir deb. Lekin biror marta yordam qilmadi. Ketganidan beri umuman yordam qilmagan.
5 yil ketgan bo'ladi Meri shunda? Ha, 2018 yilda keyin ilojsizlikdan men alimentni topshirganman. 2018 da. Ha, 2018 da alimentga berdim keyin majbur bo'ldim. Aha. Keyin. Endi kutsam shunchalik bo'lar. Alimentga berdim. Alimentga bergandan keyin chaqiruv qog'ozi uyga borgan. Uydagilari ham Rossiyadan chaqirsa ham kelmadi. Befarqlik qildi. O'tgan yili kelgan, 2020 yilda kelgan edi. Kelib, bolalarni ko'rishdan maqsad emas, uyimizga kelib, nima uchun alimentga berildi deb so'qona qilgani kelgan. Odamzod bolalari chaqaloqligida ketgandan keyin o'zi katta bo'lib qoldi. 8 yosh bo'ldi, 6 yosh bo'ldi. Qanaqa bo'ldi bu bolalarni masalan, ota-onam deyapman. Qachondan ota-onangiz uyda yashashni boshlagansiz? Ha, ota-onam. Yo'q, qachondan iris ketgandan keyin qancha o'tib? Ketgandan keyin, chunki Marg'ilonda 3ta kelin, 1ta hovlida yashardik. Chiqishmovchiliklar bo'lardi. Sarsalar, mansalar qilishib. Shunaqa, kimi eri ishlamasa, o'shunga yomon muomala qilishni boshlashardi. Shuning uchun Rossiyaga ketyapman, uylaringizda o'tirib turasizlar degan. Bilan ketgani bo'yicha Rossiyada uylanib, ya'ni bolalik bo'lib, kinom bo'lib ketdi. Endi aliment 25 million pul bo'ldi. Sizga aliment to'lanmaydi? Yo'q, umuman to'lanmaydi. Men shu alimentga berganimda chorni spiskaga kibor ekan alimentda, ya'ni O'zbekistonga kirgandan keyin chiqib ketmaslik uchun shunaqa qilishgan. O'zbekistonga kelgandan keyin ijrochilar ishlashganmi bilmadim, buna xabarim yo'q. Shundan keyin o'zimga to'polon qilib nimagaligini ketardi, to'polon qilgani keldi. Ko'p marotaba uchastkaga chaqirganmi, bolalarni ot qochib ketgan, ichida o'ynashayotganda ot qochib ketgan, so'ramasdan, aytib qo'ymasdan ot qochib ketgan. Judayam ko'p marotaba qiynadi. O'shunda ham mayli baribir endi otalari kuzib ketirishga harakat qildik, lekin qilishdan imkon bo'lmadi. Kungacha bo'lgan aliment miqdorini hisoblab ko'rsak 25 million bo'libdi. Endi bu 25 millionni ijrochiga har safar boraman, natija bormidiman, uyga bordim topolmadim opa deydi, yana qaytib kelaveraman. Prokuraturaga boraman, prokuraturadan yo'q, prokurorni oldiga kiraman, prokuror chiqmaydi eshigi tagida. Ahranalari biror odamni chaqirib berishadi, ko'chani o'zida gapirishib bitta telefon nomer berishadi, shu telefon nomerga telefon qilib turasiz, sizdan javobini olasiz deyishadi. Haligi telefonga har kuni telefon qilaman, lekin u hech kim ko'tarmaydida. Oxiri sizga murojaat qilishga majbur bo'ldim. Imkoni bormi shuni o'ndirib berishda? Siz agar shunaqa murojaat deb anavi qiladigan bo'lsangiz, xullas siz menga hozir yuborgan murojaatingiz bor-ku? O'sha murojaatda kimlarga murojaat qilgansiz? Qaysi tashkilotlarga murojaat qilgansiz? Marg'ilon shahar birinchi bo'lib ijroga. Ijroga kelgan, ijrodan hech qanaqa foyda bo'lmagandan keyin Marg'ilon shaharda shu yonida prokuraturaga ijrochilarni dan arz qilib, meni ishimni ko'rib chiqmayapti, meni eshitmayapti endi. Marg'ilon shahar prokuraturasiga kirganman. Undan keyin Farg'ona viloyati ijrochiga kirdim. Attayam Botirjon degan bir bola nomerini berdi. O'sha ijrochimga telefon qilib ogohlantirdi, faqat telefon orqali. Qarab ko'ring, sizga shikoyat tushyapti. Shu qizni ishini hal qilib bering deb faqat og'zaki telefonda aytib qo'yishdi. Undan keyin ham shu bilan yo'qolib ketdi, yana umuman natija yo'q, javob yo'q. 2020 yilda yana shu aliment bo'yicha sud bo'lganda, sudga ketayotganda ijrochini oldida meni haqorat qilib,
o'lim bilan tahdid qildi. Ya'ni aytayaptiki, men ichki ishlardan ham qo'rqmayman, hech kimdan qo'rqmayman. Ular bu pulni undirib berisha olmaydi, ovora bo'lib kelib ketganing qolyapti xolos. Faqat 15 sutka bersa, ja, bo'lsa 15 sutka beradi xolos. Deb shunaqa deb, 15 sutka mayli, 15 sutka mi baribir sut hal qiladi desam, 15 sutkadan chiqqan kunim boshingni olaman, o'libdi deb eshitishadi. Deb shunaqa deb mani qo'rqitdi, tahdid qildi. Uni eshitib turgan ijrochi ham hech qanaqa sobiq erimga javob ham qaytarmadi. Man uni videosdan qolganman. Ichki ishlar Marg'ilon shahar ichki ishlar xodimlariga ko'rsatdim, natija bo'lmadi. Man hozir Farg'ona viloyati Quvasoy shahrida yashayman. Farg'ona viloyati Quvasoy shahri? Quvasoy shahrida yashayman. O, turmush o'rtog'ingiz bilan yashagan joyingiz qayer? Marg'ilon shahar. Quvasoy ichki ishlari menga himoya o'rtiri berishdi. 15 sutkadan keyin chiqqandan keyin himoya o'rtirini yarmiga man qo'l qo'yishim kerak, imzo chekdim. Yarmiga uni unga berishdi, ogohlantirildi. Bolalardan voz kechaman dedi. O'sha paytda 20 million edi aliment qarzdorlik. Bu 20 millionni to'lagandan ko'ra bolalardan voz kechaman, qonuniy voz kechaveraman, notarius tarafdan voz kechaveraman. Ichki ishda shunaqa deb aytgan, ichki ishlarni oldida. Endi bilmadim do'stlar, bunaqa boladan voz kechaman degan odamdan pul undirsam oson bo'lmasa kerak, lekin qonun bo'yicha qonun talablarini bajar. Ha, qonun bo'yicha ham qonun talablarini mensimaslik hisobga olinadi. Mana misol. Aytaman, agar pul undirilsa, men ko'zim yetmaydi, lekin meni bolalarimni otasiz qoldirib, ikkita bolada nima gunoh bor? Otasiz o'lib ketganiga uni o'zi sabab deb. Men 5 yil 6 yil kutdim, sabr qilib kutdim. Baribir o'rgun otalari keladi deb. Lekin bolalardan ota mehridan ayirgani uchun ham aliment bo'lsa to'lamasdan, lekin jinoiy javobgarlikka tortilsin. Men shuni xohlayman. Jinoiyni bilmadimu, ma'muriyga tortilishi mumkin. Yo'q, chunki men 15 mart kuni Marg'ilon shahar shu ijroimga borganimda 3 oygacha to'lanmasa jinoiy javobgarlik ochilar ekan. Shunaqa qo'zg'atilar ekan, jinoyat qo'zg'atilar ekan. Dedi, ariza yozib boshlig'iga topshirib kelganman. Mana do'stimga 20 kun bo'ldi. Menga javob ham yo'q, ijrochimga yangilik bormi birorta? Topdingizmi desam, uyiga bordim, 2-3 marta bordim, lekin uyidan topolmayapman deb menga shunaqa javob beryapti. Buni majburiy ijro degani faqat nomiga majburiy ijro qo'yilgan. Agar siz davlatdan qarz bo'lib ko'ringchi, sizni darvoza eshiklaringizni sug'urib tortib ketmasmikin? To'g'ri, endi vaqtida O'zbekistonda misol vaqtida to'lab alimentini vaqtini o'tkazmasdan, qarz bo'lmasdan vaqtida to'lab yurgan erkaklar ham bor-ku. Ular biror narsadan qo'rqqanidan, yo'tili qisiqligidan to'lashmayapti. Bu farzandi uchun. Bolani haqqidan qo'rqqani uchun, o'zini bolasi uchun to'layapti-ku. Buni nima oshiqcha joyi borki, hamma teng huquqli emasmi O'zbekistonda? Boshqalar to'layapti, nima uchun bundan talab qilishmayapti? Tanish bilishchilik bo'lishi mumkin. Tanish bilishchilik bo'lyaptimi o'rtada? Man kichkina endi kichkina bir narsa deyolmayman. Tanish bilishchilik bo'lyaptimi? Man ayol kishi bo'lib turib, man to'rtib, har safar borib kelib, man charchadim do'stimdek to'g'risi. Man ikkita bolani endi katta o'g'limda har 2-3 oyda boshini elektroensefalografiya tekshiruvi bor. Bolani dorisiga ketadi, vitaminiga ketadi. Постоянно dori darmon bilan o'g'limni olib yuraman. Sudirgi bo'ladi. Agar ismalab qolsa, bir nima bo'lib qolsa, sudirgi berib yuborish mumkin. Shuni oldini olib, men doim davolab yurishga majburman.
Hozir otangizni oldasiz, ha? Hozir otam uyda yashayman. Hozir bilasiz, maktabda kiyinish bor, repetitor hozir maktablarda repetitorlik yo'qolsin degan bilan baribir repetitorga pul olishyapti o'quvchilar. Har xil chiqimi ko'payib ketyapti. Topgan pulim faqat shunaqa dori-darmon bilan repetitorga ketyapti. Men yetkazib bera olmayapman. Bola puli berishadimi sizga? Yo'q, bola puli berilmaydi. Bola puli ham berishmaydi, ha? 14 yoshgacha bo'lgan. Yo'q, men koreys tilidan hozir mana karantindan oldin koreys tilidan repetitorlik qildim. Hozir endi imkoni yo'q, hamma uyda, hamma kasal. Siz koreys tilini bilasizmi? Koreys tilidan repetitorlik qildim. Siz koreys tilini bilasiz, ha? Ha, bilaman. Shu imkoni borida uyda o'zim meni taniganlar, postda taniganlar bolalarini olib kelib, menda o'qitishdi. Koreys tilidan uyda bolalarga dars berdi. Shunaqa qilib bolalarni katta qildim. Endi bog'ga shu alimentni Ota-onangiz bor? Ota-onam bor, ha. Akangiz, ukangiz yo'q? Akam bor, Rossiyada. Lekin ukam boshqa vaqtda meni himoya qiladigan erkak yo'q boshqa. Shuning uchun men iltimos qilaman, bu narsaga befarq bo'lmasin. Xo'sh, bo'lmasa, videoda anova aytgansiz, siz? Agarda sizga mana shu masalangiz bo'yicha yordam bermoqchi bo'lgan qanaqadir qonuniy ishlayman deydigan, qonuniy ishlashini ko'rsatmoqchi bo'lgan, mana biz ko'rmay qopmiz, qonuniy ishlaymiz-ku biz deydigan tashkilotlar chiqadigan bo'lsa, agar O'zbekistonda bor bo'lsa shunaqa tashkilot sizni huquqingizni himoya qiladi deb. Shular sizni topib olish uchun adres aytganmiz, ism familiyangizni, yashash joyingizni. Yo'q, adres aytmaganman. Farg'ona viloyati, Quvasoy shahri, Soy bo'yi mahallasi 15-uyda yashayman. Ism familiyangizni aytish xohlaysizmi? Mayli, Sabirova Dilrabo, 89-yilman. Sizni aliment masalasi bo'yicha murojaatingiz. Bu narsa yashiradigan narsa emas, balki menga o'xshab alimentni undirolmayotgan ayollarim yo'qdir. Tiqilib yotibdi. Shuni aytamanda, keyin ayollar chet elga ishlagani chiqib ketsa, nimaga chet elga ishlagani chiqib ketdi deyishadi. Hatto ro'zg'orga yetkazolmagandan keyin bolalarni yaxshi kiyintirib, yaxshi o'qitish uchun yaxshi pul kerak bo'ladi, keyin ayollar chet elga chiqib ketishadi. Shuning uchun men ishlamadan qo'rqmayman, ochiq oyda adresimni ham Tushunarli. Demak, videoyizni ham qo'yaman.
Mana shu hozir bo'lgan anoni ham savol javobni ham qo'yaman. Men videoni siz tashlab bergan bir video murojaatni qo'yib beradigan bo'lsam, savol ko'payib ketadi-da. U o'zi o'ynash bilan yurgandir, boshqa qilgandir, o'zining aybi bordir, shuning uchun ajrashgandir degan gaplar ko'payib ketadi. Shuning uchun savol javob ana qilaylik dedim. Bo'lmasa qaysidir tashkilot nomeringiz so'rasa, mana shu nomer ana qilaman, beraman. Xo'p, salomat bo'ling. Yana yozlar biror yangi kitob, biror nima kerak bo'lsa so'rash kerak bo'lsa. Xo'p, xo'p. Yozlar, rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Erkaklar bordi bizda, erkaklar shunaqa. To'g'rimi do'stlar? Shunaqa erkaklar bordi. Va farzandim kushmani deb pul bermaydigan qilar ish qilib qo'yib, ikkita bolani tug'dirib qo'yib, nima qilsang qilmani, kevoz kechaman men bolalardan deb. U farzand hammaga ham berilmaydi. O'sha narsani miyani ochib ichiga quyib qo'yish kerakda, ikki quloqqa paxta ham tiqib qo'yiladigan bo'lsa, o'shanaqa erkakman deb yurganlar. Xotin sifat desam ham bo'lmaydi-da, ayrim xotinlar bor, ulardan mujikroq. Shunaqa orsiz, nomussiz bolani rizqini bermayotgan, bolani rizqini bermayotgan. Albatta endi xotin tarafdan ham ayb bo'lmasa, va shunaqa farzand rostdan ham o'ziniki bo'ladigan bo'lsa, lafzda turmaydigan, erkak nomiga arzimaydigan uch harflilar, shu gapni miyalarga qo'yib olinglar. Farzand sizlarniki. Farzandni Xudoim bergan. U qancha bersang ham Xudoim senga yana beradi. Xudoim senga shuning uchun bergan u pulni o'zi. Ota-onang, farzandlaring uchun sarflashga. Yaxshilab miyaga quyib olinglar bu narsani. Uni javobgarligi qiyin bo'ladi u dunyoda. Farzandni rizqini beringlar. O'zingni pushti kamaringdan bo'lgan farzand bo'lsa. Ma'lumotdan qochib yurgan uch harflilar. Ana keyin ayollarimiz buzilib ketdi, boshqa bo'ldi bo'ladi. Qiyinchilik yomon narsa. Erkakni pul bilan sina, ayolni pul yo'qligida sina degan gap bor. Esdan chiqarmanglar shu narsani.